Nefsim topay diye uzakta yürgen, mihnetten kaçmagan bahadırla, yüreği vatandir urup turgen, uyini sog'ingan musafirler, uyini sog'ingan musafirler, yüreği vatandir urup turgen, uyini sog'ingan musafirler, uyini sog'ingan musafirler. Onasın otasın bidorin qumsa, yot yilda yavrini sözlerin eslab, her günü ütkezer gitmağını qumsa, uyini sog'ingan musafirler, uyini sog'ingan musafirler. Her günün ütkezer gitmağını qumsa, uyini sog'ingan musafirler, uyini sog'ingan musafirler. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Samandarbek, sizlar bilan yaxshilik kunda ko'rishtirganimizdan juda ham xursandman. Bugun biz yana bir bor Sherobod tumani Oyindi mahallasidamiz. Xudo xolasa shu yerda bir opamiz bor. Ularning turmush o'rtoqlari musofir yurtda. Mana ko'rib turganlaringizdek suyukli ayolim deb gulga ham yozdirganmiz. Bundan tashqari mana bu yaqinroq keling kami. Tortni ustiga ham suyukli ayolim deb tortga ham yozdirganmiz. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa nasib inshaalloh bularni topshiramiz. Sizda ham mana shunday ota-onangizni tabriklash yoki o'zingizni yaqin qarindoshlaringizni, singillaringizni, farzandlaringizni, do'st birodarlaringizni tabriklash niyati bo'lsa, albatta mana bu ekranda chiqib turgan telefon raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizlarning yaxshilik kunlaringizda Xudo xolasa xizmatda bo'lamiz. Roza Ramazon oyimizga ham oz vaqt qoldi. Shunda sizlar ham agar mana shunday Roza Ramazon oyida ota-onamni tabriklayman yoki yaqin do'stlarimni tabriklayman desangiz, shoshiling va murojaat qiling. Bizlar albatta sizlarni ota-onalaringizni, yaqin qarindoshlarni tabriklashga harakat qilamiz. Bugun biz bilan Umidjon ukamiz kelgan. Xudo xolasa Umidjon ukamiz bilan o'zimizni yaxshi qo'shiqlarimizni bilan mana shu xonadonga tashrif buyuramiz. Unda do'stlar, kuzatish davom etsa bizlar videorolikni boshladik. Garchi hayot erkalamas bo'lsa mayli, mayus yuzlar yoshlar bilan to'lsa mayli, sadoqatda tanho bo'lib misli layli, jonim meni bahor bo'lib sevsang bo'ldi, sadoqatda tanho bo'lib misli layli, gülüm meni bahor bo'lib sevsang bo'ldi. Yetmay qolsa senga qo'lim, ayro bo'lib taqdir yo'lim, birga bo'lmasak sevgilim, jonim meni bahor bo'lib sev, gülüm meni bahor bo'lib sev. Yetmay qolsa senga qo'lim, ayro bo'lib taqdir yo'lim, birga bo'lmasak sevgilim, jonim meni bahor bo'lib sev, yo'lim meni bahor bo'lib sev. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bizni kim jo'natdingiz? Xo'jayinim jo'natgan. Assalomu alaykum yana bir bor. Sizga bizga musofir yurtda yurgan kim jo'natdi deb savol berganimizda xo'jayinim deb javob berdingiz. Albatta sizni xo'jayiningiz mana shunday Roza Ramazon oyida sizni chin qalbdan tabriklab kelishim, mana shu suyukli ayolim gulini berdi. Marhamat qolasiz. Xullas mana xola, siz uchun yana suyukli tortimizni ham olib kelganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Mana shu tortni olib xo'jayiningizda va yaqin qarindoshlaringiz haqiga duo berasiz va sizga o'zimizni maxsus qo'shiqlarimiz ularni ham sizga taqdim etamiz. Haqqi balo gardon tumorimdan ayirmanglar, meni jonim dilim bo'lgan Fatimamdan ayirmanglar. Yaxshi yomon mastonalar, begonalar, do'stonalar,
payxonadur ostonalar meni yorimdan ayırmaylar kanatımda koşlar kısmetim bir yolga başlar düşman yolum kalem koşlar kısmetim bir yolga başlar ey naziktem bahtaşlar beni yarımdan xursand mısınız? Ha, xursandman. Yaxshi, rahmat. Yangi yil qayt, sizga rahmat. Charchamayapsizmi? Yo, charchamayman. Kayfiyatingiz yaxshimi? O'zingiz ham yaxshi deb qolganingizmi? Siz turgan xo'jayiningiz ko'radi. Qana gaplaringiz bo'lsa, ayta olmagan bemalol ekran ortida kuzatadi-da, aytishingiz mumkin. Xursand mısınız, kayfiyatingiz yaxshimi? Sizdan xursandman. Dunyo turguncha turing. Shuncha darajada hurmat qilsiz, men ham sizni o'lgunimcha hurmat qilaman. Hayam deyman rahmat. Shuncha hurmat izzat qilgan ekan. Allohim rozi bo'lsin. Men roziman, mingdan ming roziman. Xudoga shukr, mana shunday yaxshi kunlarda doim yaxshi kunlarni ko'rish nasib qilasiz hammamizga. Sizga o'zimiz yaxshi qo'shiqlarimiz bor. Yana qara gaplaringiz bor. Xola, sizda gapingiz bormi? Ha? Opam. Ha, opasi. Men avvalambor sizlarga rahmat aytaman. Sizni hurmat qilganlarga rahmat. Yuzlarga kirdingizda baxtda bo'lingiz. Rahmat. Kuyovingizga qana gapingiz bor? Kuyovimga ham shunday tashkil qilganiga unga ham rahmat. Baxtli bo'lsin, ularning nevara chevarasi baxtli bo'lsin, yuzlarga kirsin. Aytmuratga ham rahmat tashkil qilganingiz uchun. Rahmat, sizga ham rahmat. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganlaringizda ko'p xonadonlarga mana shunday chiroyli kunlarda tashrif buyuramiz. Sizda ham shunday yaqin qarindoshlaringizni, oilangizni tabriklash niyati bo'lsa, bemalol biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Yana uni jon ukamizga beramiz. O'zimizni maxsus qo'shiqlar bor, keyin yana shu yerda o'tirib sizlarga qo'sh aytib berishadi. Marhamat. Kim atirgul shaydosi? Kim galola yoqadi? Kim yonida gul turib, o'zga gulga boqadi? O'zga gullarga boqib, ranjitmaginda guling. Qara qanday ajoyib uydagi atir guling o'zga gullarga boqib ranjitmaginda guling qara qanday ajoyib uydagi atir guling uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan yoningdan oqqan suvni qadri yo'q ekan uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan yoningdan oqqan suvni qadri yo'q ekan uzoqdagi yantoq ham gul ko'rinar ko'zingga bo'lsa qara chiroyli so'lmagay o'zga gullarga boqib ranjitmaginda guling qara qanday ajoyib uydagi atir guling uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan yoningdan oqqan gulga qadri yo'q ekan uzoqdagi gulda ham bor o'sha tikan dan oqqan suvni qadri yo'q ekan Bola yana aytgan gaplar qolmadimi aytmagan yo'q nimani ham aytaman bilmasam xursandman jonim ketar omonatli faqat iymon qiyomati ikki dunyo yonali muhabbatga achinaman jonim ketar omonatli faqat iymon qiyomat
ki dünya hiyanetli muhabbetge acinemem umur şemdir yanıp kalmaz ismim cehan tanıp kalmaz minsiz dünya kemip kalmaz muhabbetge acinemem umur şemdir yanıp kalmaz İsmim cehan tanıp kalmaz Minsiz dünya kemip kalmaz Muhabbetge acinemem Sarsan bulgen diller ara Kügen yalgan diller ara Sarsan bulgen diller ara Kügen yalgan diller ara Şunça utken yıllar ara Muhabbetge acinemen Şunça utken yıllar ara Muhabbetge acinemen Mecnun küzün kömedi Meni dostuşum kömedi Mecnun küzün kömedi Meni dostuşum kömedi Sa uni kim kömedi Muhabbetge acinemen Olsa uni kim kömedi Muhabbetge acinemen Rahmat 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 Umidjonka Rahmat Xola xursand misiz? Kayfiyat yaxshimi? Kamchilik bo'lmayaptimi? Endi bizlarga mana shu musofirda ko'radigan barcha akalarimiz bor, xo'jayiningiz bor, yaqin qarindoshlar bor. O'sha haqiga bir opa siz javob bersangiz. Hayit namozining kunlarida hammalaringiz sog'-salomat yuringizlar. Uylaringizga tinchlik, totuvlik bo'lsin. Hammalaringiz to'rt ko'z tuval o'ynab kulib yuraylik. Hayitlarimiz hammamizga omadli kelsin. Hurmatli obunachilar, Ben ko'rib turganlaringizda Sherobod tuman o'yindi mahallasidamiz. Mana shu yerda bir opamiz bor. O'zi uchun, shu oilasi uchun juda qadrli inson. Hozirda bularni sababchilari hammasini o'sha uyushtirgan tug'ilgan kunlarini yoki mana shunday yaxshi kunlarda, bayramlarda o'zi kela olmasa ham mana shuncha sovg'a-salomlar bilan jo'natdi, bir xursand qilib kelingiz degan keldik. Sizda ham ota-onangizni yoki yaqin qarindoshingizni, oilangizni, farzandlaringizni tabriklash niyati bo'lsa Albatta ekranda chiqib turgan telefon raqamiga murojaat qiling. Bizlar kelib sizlarni uylaringizga xizmatda o'tiramiz. Sizlar bilan Samandar Bek bo'ldi. Sog'ligingizda, salomat bo'lingizlar. Yaxshi kunda yana ko'rishguncha deb qolamiz.